Assalomu alaykum. Akuki kaptash qovozlari. Mana bu Qo'qonimizning qush bozori bo'ladi mana. Qo'qonimizning qush bozori bo'ladi. Qush bozorlar ko'ringlar, kanal aka. Gul bozor. Kapta bozor, hamma bozorni ko'rsatib chiqaman inshaalloh mana. Qo'limdan kelgancha mana. Bu qush bozor bo'ladi. Ballarda nevaralarni olib chiqib, opoqlar o'ynatib yurishadi mana. Mashaalloh. Ana ko'ringlar. Mana ko'ringlar akalar. Mana hozir qush bozorlar. Yo'q, uni qarang. Yaponchalar chiqdi, yaponchalar. Yaponchalar. Zullari chiqdi, gap yo'q, zo'r. Akalar ko'ringlar, Qo'qonimizda. Ajoyibligini qarang, mashaalloh. Kelishaveradi. Kelaverasizlar aka murojaat qilib. Qushlarni bozori mana shu bo'ladi, qush bozorimiz ana. Ustamjon, o'yinchimi bular? Yo'q, o'yinchi emas aka. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi deydilar, ballar. Hammalar yaxshimi? Akalar endi mana adashni oldiga kelyapti. Qushlarni qarang ajoyibligini. Bir chiroyli qushlar. Mazza qilib. Assalomu alaykum ustoz. O'zingiz yaxshimi? Tuzimisiz? Videolar ballar. Haqiqiy ustozim. Va adash qalasiz, tuzimisiz? Ishlaysiz yaxshimi? Akalar ko'ringlar qushlarni mazza qil tomosha qilinglar. Papugaylar kerakmi? Kottasdan kerakmi? Boringizga shukr adash. Hamma kanalda mana shu yerdaman. Assalomu alaykum. Yer Rasulxon qalasiz. Yo, lakbas. Obuna qo'yasiz. Haqiqiy ustoz mana Rasulxon adash. Boringizga shukr. Gul bozorlarni, katta bozorlar, qush bozorlar gullatyapsizlar. Bollaringizga shukr. Sog' bo'linglar. Gap yo'q. Mana endi qush bozorimizga keldik. Qush bozorimizda amadinkalar bor. Amadinkalar ballari chiqili bular. Yana unisi uchish ekan unisi. Yana uni qarang mana uni sayrayapti mana. Ana akalar. Akalar bunday qilib turasizlar. Mana qush bozorimiz bo'ladi. Tomosha qilinglar mana qush bozorimiz. Ana uni qarang kattalari ham bor ekan mana. Oh, mashaalloh. Ana uni qarang ajoyibli papugaylarni. Ana uni qarang, yana uni qarang boshqachalari kelibdi-yu. Boshqachalari kelibdi. Ana bo'lmasa qushlar. Ushalgan qushlar mana. Ahliddin hammasidan ko'raman sizga olib borib ko'rsataman. Video qilib turganda ololmayman. Oh, ana uni qarang kattaligini. Mashaalloh, uni kattaligini qarang kattaligini. Ana uni qarang, jonli savgini. Ana biznikilardan kim bor bu yerda? Donlarni lideri mana shu yerda mana, donlar lideri mana. Donlar. Va akamga aytaman pastlarni. Bitta shogit olib oling deyman. Hech olmaysizda. Assalomu alaykum. Boringizga shukr. Sog' bo'ling, tinch bo'ling. Omad sizga bersin. Nima niyat qilganmisiz, Alloh taolo niyatingiz. Akalar, don idishlar, suv idishlar, ginizdonlar, hamma yoq bor mana. Hamma yoq bor. Rahmat, sog' bo'linglar. Mana shu qush bozorlar bo'ladi mana. Qush bozorlar bo'ladi mana.